Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Navbatdagi dastlabki xizmatimiz yana Andijon Jahon bozori hamda Andijon Qorasuv, Andijon Asaka, Marg'ilon, Farg'onaga chiqib ketyapti. Xudo xolasa chiroyli holatda yetkazib beramiz. Yomg'ir yog'ishiga qaramasdan mana dastlabki xizmatlarimizni yo'lga qo'yganmiz. Har kuni ishlab turibdi dastlabki xizmatimiz. Uylarning chiroyli holatda isitib beradi. Xudo xolasa o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Narxlari ham juda ham kelishgan holatda. Shu ekrandagi telefon nomerlariga aloqaga chiqsalar, batafsil ma'lumot olasizlar xudo xolasa. Mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Bu eng kichkina razmerimiz bo'ladi. 50 ga 1 bo'ladi. 4 ga 3 xonani bemalol isitib bera oladi. Juda ham chiroyli holatda isitib beradi. Ichiga suv quyiladi, to'kka suv quyiladi, tamom. Ko'chma variant. Xohlagan xonangizga olib chiqib ishlasangiz bo'ladi. Ustiga bemalol kiyimlarni yoyib quritib olsangiz ham bo'ladi. Buning ichida suv bo'lganligi uchun hech qanday yopishish degan narsalar bo'lmaydi. Narxlari mana shu ekrandagi telefon nomerlariga Telegram ulangan. Telegramga yozishingizga sizga narxlarni avtomatik tashlab beradi.